siydik hosil bo'lish mexanizmi bizning muntazam hayotimiz uchun juda muhimdir siydiklar o'simlik ajratish, osse, va hayvonlarning qoniga kiradigan moddalarni ajratish tozalash va g'alati moddalarni o'rganish imkonini beradi ushbu mexanizm siydik o'sishi filtratsiya va reabsorbsiya davrlari orqali amalga oshiriladi filtratsiya siydik suvining va uning ichida turgan moddalarning o'simligi va toza suvini siydikdan ajratish jarayoni hisoblanadi filtratsiya jarayoni siydik boshi tomonidan sodda yordamida o'tkaziladi siydik boshi kichik damlalar deb ataluvchi bo'lib siydik bo'shlig'ining tarkibida bog'langan kapillyarlar va tuzilgan siydik sistemasi orqali suvni siydik sifatida ajratib turadi reabsorbsiya esa siydik suvidan ajratilgan toza moddalarni qaytadan o'rganganiga aytish mumkin bu jarayon orqali kerakli moddalar va suv qayta siydikka olib boriladi va ular o'zgarmaydi reabsorbsiya davri siydikning boshqa qismlarida sodda yordamida amalga oshiriladi shuning uchun siydik suvidagi moddalar siydik bo'shlig'i orqali qaytadan o'rganib oladi filtratsiya va reabsorbsiya davrlari farqlanadi chunki filtratsiya davri suv va moddalar siydikdan ajratilib ketadi o'sha moddalar reabsorbsiya davri orqali esa qaytadan siydikka olib qaytariladi siydik hosil bo'lish mexanizmi jismoniy moddalar va suvning tinchlik va iqilib relyumini ta'minlashda muhim ahamiyatga ega u bu tuzsizlik va toksinlar kabi zararli moddalarni o'rganib olgan siydik suvini toza qilish orqali bizning tana yaxshi holatga ega bo'lishimizga imkon beradi shunday qilib siydik hosil bo'lish mexanizmi siydik o'sishi filtratsiya va reabsorbsiya davrlari orqali bizning jismoniy moddalar va suvning muvaffaqiyatli ajratilishini ta'minlaydi u bu tana tozalanishini va tinchlikni ta'minlashda katta ahamiyatga ega shu bilan bizning darsimiz o'z nihoyasiga yetdi agar bizga savollaringiz bo'lsa ko'rsatilgan manzillar bo'yicha biz bilan muloqot qilishingiz mumkin ko'rishguncha xayr sog' bo'ling